Shu videoni suratga olishga yaqindan yordam bergan Impact Technology'ga kattakon rahmat etamiz. Bu joyda ofislar juda ham shinam, juda ham ko'rkam. Hozirgi paytda aynan IT sohasida ishlaydiganlarni ko'pish Impact Technology biznes sentriga kelib foydalanishyapti. Juda ham chiroyli ofislari, juda ham shinam. Servislarga gap yo'q. O'shaning uchun masalaga bemalol tavsiya qilgan bo'lardim. Shu yerga kelinglar, shu yerda bemalol xohlasanglar dars qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar o'zingizlarning ishlaringizni qilsanglar bo'ladi. Aynan English Focus promo kodi orqali murojaat qilsangiz 24 soat davomida foydalanish uchun bor yo'g'i 60 ming so'mdan sizlarga qilib berishadi. Hey, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Farhod Hakimov. Bugun past perfect, ya'ni o'tgan tugallangan zaman haqida gaplashamiz. Bu zamonni juda ham ko'pchilik so'radi. O'tgan videoyimizda biz present perfect zamonini tushuntirib berganimizdan keyin izohlarda ba'zilar boshqa zamonlarni ham so'rashdi. Albatta, u zamonlarni ham sekin-sekin chiqaramiz. Agar siz shu mavzu bo'yicha to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta videoni oxirigacha ko'ring, shunda hamma ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Bo'lmasam, ketdik. Past perfect bu o'tgan tugallangan zaman hisoblanadi. Uni formulasi xuddi present perfectni formulasiga o'xshab ketadi, faqat have has ni o'rniga had qo'yiladi. Mana mana shu ekranda chiqadi, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Va undan tashqari uni so'roq, inkor shaklidagi formulalari ham bor. Uni ham mana mana shu yerda ko'rsatyapman. Albatta bitta-bitta aytib chiqishim shart emas. Ko'pchilik biladi formulasini, lekin eng qiziq jarayon bu yerda qachon ishlatilishi va undan tashqari qanaqa ishlatiladi, qaysi holatda keladi. Mana shu narsa sizga qiziq, bilaman. Past perfect bu o'tgan tugallangan zaman bo'lib, o'tmishdan avvalgi ish harakatini tugaganini bildirishga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni masalan, past simple ga kelsak, o'tgan zamonda mana past simple ni biz o'tmishdagi aniq vaqtga nisbatan ishlatardik, to'g'rimi? Masalan, 98-yilda Farhod degan bola Toshkentda tug'ildi. Masalan, shu gapni aytamiz, to'g'rimi? Farhod was born in Tashkent in 1998, misol uchun. 98-yilda Farhod Toshkentda dunyoga keldi. Bu past simple. Lekin agar biz 98-yildan avvalgi holatni ko'rsatib bermoqchi bo'lsak, ya'ni aniq vaqtdan oldingi vaqtni ko'rsatib bermoqchi bo'lsak, unda biz past perfectni ishlatamiz. Ya'ni o'tmishgacha, o'tmishdagi aniq vaqtgacha tugagan ish harakatni ko'rsatish uchun biz past perfectdan foydalanamiz. Hozir mana sizlarga bitta misol keltiraman. Uni ko'rganingizdan keyin tushunasizlar. O'zi past perfectda faqatgina sodda gapda kelish bilan birgalikda qo'shma gaplarda ham past perfect ishlatiladi. Asosan 80% holatlarda biz past perfectni qo'shma gaplarda ko'ramiz, lekin sodda gaplarda ham keladi. Birinchi sodda gapga misol keltiraman, keyin qo'shma gapga. He had finished his job by 2001. 2001-yilga kelib, u o'zining ishini tugatgan. Ya'ni bunda nima bo'yapti? 2001-yilgacha tugagan degan ma'noda kelyapti. O'z-o'zidan sodda gaplarda by so'zi bilan keladi. Past perfectda asosan signal bo'lib, agar siz by so'zini ishlatsangiz, sodda gaplarda past perfectni ma'nosini bildirgan bo'lasiz. Ya'ni bu yerda sodda gapda signallari by 7 o'clock, yesterday, by then, by Monday, by that time, by 1998, by July, the end of the film. Mana shunga o'xshagan signallar ishlatiladi. Endi sizlar bilan ikkita sodda gapda qanaqa kelishini ko'rib chiqamiz. Bunda gapning birinchi qismi past simple bo'ladi, ikkinchi qismi past perfect bo'ladi. Bunga misol keltiradigan bo'lsak, this window was broken. Someone had broken it. Ya'ni bu oyna sindirilgan, kimdir bu oynani sindirgan. Bu yerda misol. Ya'ni ko'rib turganlarda birinchi oyna sinmagan, birinchi oynani kimdir sindirgan, undan keyin oynani singanini ko'rib qolindi masalan. Mana bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Past perfect gapni birinchi qismida va past simple gapni yana ikkinchi qismida turibdi. Qo'shma gaplarda ishlatilishi. Bu zamon past simpledan oldin bajarilgan ish harakatini bildiradi. Shuning uchun qo'shma gapda zamonni joylashtirish uchun biz berilgan gapni tarjima qilishimiz kerak. Masalan, Mike was upset as he failed his exams. Mike imtihondan yiqilgani sababli u xafa.
Ya'ni bu gapda imtihonda yiqilgani birinchi ish harakat, shu sababli bu yerda past perfect ishlatiladi. Uning xafaligi esa ikkinchi ish harakat bo'lib, bu yerda past simple bo'ladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, uje past simple dan oldin past perfect kelishi ma'lum bo'lib turibdi. Past perfect zamoni yana turli xil bog'lovchilar bilan qo'shma gapda keladi. Asosan o'sha past simple bilan yoki past continuous bilan birgalikda qo'shma gapda kelishi mumkin. Ya'ni gapning birinchi qismi past perfect, ikkinchi qismi past simple yoki past continuous bo'lib keladi. Masalan, after, as soon as kabi bog'lovchilar kelgan qism bu past perfect bo'ladi. Undan keyingi qism esa past simple bo'ladi. Bunga misol keltiradigan bo'lsak, as soon as Tom had arrived, we decided to have lunch. After I had done my tasks, I went to bed. Bundan tashqari, by the time, before, until kabi bog'lovchilar bilan ham past perfect zamoni keladi. Bunda aynan mana shu by the time, before bog'lovchilari kelgan gap past simple da bo'ladi. Undan keyingi gap esa past perfectda keladi. Ya'ni birinchi qism past simple, ikkinchi qismi past perfect. Bunga misol keltiradigan bo'lsak, we had packed all the things before we called the taxi. Biz taksi chaqirishdan avval barcha narsalarni joylashtirdik. Do'stlar, bugungi videoda men past perfect haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qildim. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ldi. Agar past perfect yuzasidan yoki bo'lmasa boshqa zamonlar yuzasidan sizlarda savollar bo'lsa, izohga yozib qoldiringlar. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yasizlar, chunki bu videoga like bossangiz ko'proq odam ko'radi va menga yordam bergan bo'lasizlar. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.